Navbatdagi lavhamiz ham dehqonchilik va undan keladigan daromad bilan bog'liq. Shafran, ya'ni zafaron o'simligi. Uni xalq orasida ziravorlar sardori yoki qizil oltin deb ham atashadi. Aboli ibn Sino zafaron ichish rangni chiroyli, ko'zni ravshan, yurakni quvvatli, nafas a'zolarini sog'lom qilishini yozib qoldirgan. Uni ko'paytirish mamlakatimizda dorivor o'simliklar xom ashyosini mahalliy sharoitda yetishtirish, farmatsevtika sanoatining ehtiyojini ta'minlash hamda oziq-ovqat ziravori sifatida eksport qilish imkoniyatlarini kengaytiradi. Jarayonlar haqida muxbirimiz so'z yuritadi. Qizil oltin dunyo olimlari dorivor o'simliklar orasida shafran, ya'ni zafaronni aynan shunday nom bilan ham atashadi. Zafaronning asl qiymati nimada? U insoniyat tarixida o'zining foydali ta'siri bilan 90 dan ortiq xastalikka davo bo'lib kelmoqda. Shu boisdan shafran oltindan qimmat turadi. Gap uning og'irligida emas, balki 1 gram salmog'ining bahosi shuncha miqdordagi tilloga tenglashtirilganida. Bugun jahonning bir qator davlatlari uning eksportidan katta foyda ko'rmoqda. Tahlillarga nazar tashlasak, 1 gram Hindiston zafaronining narxi 8-10 dollar, Eronniki 6-8 dollarni tashkil etadi. O'zbekistonning 23 ta tumanida aynan zafaron plantatsiyalarini tashkil etish tashabbusi. Bu mahalliy farmatsevtika korxonalarini tabiiy dorivor giyoh bilan ta'minlabgina qolmay, dunyoda bu o'simlik eksportyorlari safiga mamlakatimiz nomini ham qayd etib qo'yadi. Respublikamiz ushbu o'simlikni ko'paytirish va plantatsiyalarini tashkil etish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar O'zbekiston Fanlar Akademiyasi botanika bog'i olimlari tomonidan olib borildi. Tadqiqotlar ko'rsatishicha, zafaron yurtimiz tuproq iqlim sharoitiga to'liq mos bo'lib, uni Farg'ona vodiysi, Toshkent, Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo, Navoiy va Jizzax viloyatlarining tog' va tog'oldi hududlarida, bog' va tog'zorlar qator oralarida, o'rmon hududlarida yetishtirish imkoniyati mavjud. Mana 2 yildirki Jizzax viloyatida bu turdagi o'simlikni yetishtirish borasida dastlabki ko'nikma va tajribalar to'planib bo'lindi. Zafarondan hozirgi kunda tibbiyot va oziq-ovqat sanoatida keng foydalanilmoqda. Uning tarkibida 50% dan ortiq bo'yoq beruvchi kratin, 2.7% yog', 0.132% efir moyi, B2 vitaminlari, azotli moddalar, qand, kaliy va kalsiy birikmalari mavjud bo'lib, ko'plab kasalliklarni davolashda qo'llaniladi. O'simlik o'ziga xos xushbo'y hidi, yorqin rang va ta'm berishi bois turli taomlarga qo'shiladi. Undan qand olat mahsulotlari, kremlar, muzqaymoq tayyorlashda ham foydalaniladi. Zafaron qo'shilgan oziq-ovqat mahsulotlari bir necha kungacha sifatini yo'qotmaydi. Albatta, o'simlikni yetishtirish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Shu maqsadda Shafran ilmiy tadqiqot markazi tashkil etilib, 2017 yilda gollandiyalik hamkorlar bilan respublikamiz hududiga 36462 kg zafaron tuganak piyozlari keltirilib, plantatsiyalar uchun mo'ljallangan hududlarga tarqatildi. Hozirgi vaqtda 72 gektar shafran plantatsiyalari mavjud. 2017 yilda 13ta o'rmon xo'jaliklarida ko'paytirdik. Hozirgi vaqtda O'zbekistonda Surxondaryodan boshlab to Andijongacha bo'lgan hududlarda 3 gektar, 4 gektardan shafran plantatsiyalari barpo etildi. Endi bugungi kunga kelib, mana ko'p mamlakatlardan shu investorlar qiziqish bildiryapti. 2019 yil uchun ham rejalar ishlab chiqilib, bu borada aniq ishlar boshlab yuborilgan. Joriy yilda ekma zafaron plantatsiyalarini 130 gektarga kengaytirish va ularning 60-65%ini onalik maydonlari sifatida nazorat qilib borish ishlari ko'zda tutilgan. Agar maydonlar kengaytirilsa, tabiiyki o'z-o'zidan hosil ham ko'payib boraveradi. 2019 yilda shu Jizzax viloyatining Yangiobod tumanida o'rtacha sho'rlangan joylarda shafran plantatsiyalarini barpo qilish haqida xitoylik investorlar bilan qilib, bizning shafran ilmiy tadqiqot markazimiz ilmiy nuqtai nazardan yondoshib, o'shalarga mana shu plantatsiyalarni barpo qilish sohasida maslahat beradi. Menimcha ishlarimiz joyiga qo'yiladi degan niyatdaman. Undan keyin boshqa o'simliklarga taklif berildi, ular ham ma'qul tushdi. Kelajakda mana shunday katta-katta plantatsiyalar tashkil etilsa, ham xalqimizga ishchi o'rinlar ochiladi, daromad ham bo'ladi. Посмотрели Намангон, Чардак. Namangan, Chortoq, Andijon va Jizzaxdagi maydonlarni borib ko'rdik. Bu yerlarning unumdorligi va iqlimi bizga ma'qul keldi. Biz ayni mavzuda 2 yildan buyon o'rganishlar olib boryapmiz. Shafran yetishtirish hamkorligimizning birinchi bosqichi. Kelgusida oziq-ovqat sanoati uchun ishlatiladigan boshqa o'simliklarni ham yetishtirish bo'yicha hamkorlik rejalari bor. Yana bir muhim yangilik, yer maydonlarini menga 30 yilgacha muddatga berishmoqda. Men hamkorlikka tayyorman. Ochig'i O'zbekiston ikkinchi vatanimga aylandi. Я считаю, Узбекистан это моя вторая родина.
Yana zafaron haqida. U bugungi kunda kosmetologiyada ham keng ishlatilmoqda. Tayyorlangan mahsulotlar terini mayinlashtiradi, namlikni saqlab turadi. Shu boisdan undan turli gel, balzamlar, shampunlar tayyorlash ommalashgan. Eng muhimi qizil oltin, ya'ni zafaronning yana bir muhim xususiyati u kayfiyatga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Organizmni doim tetik tutadi. Demak, uni yetishtirish nafaqat daromad, balki aholi kayfiyati va salomatligi uchun xizmat qilishi bilan